Assalomu alaykum barchaga. Demak, navbatdagi kun masalasi esa ko'rib chiqamiz. Demak, Hindiston xalqi orasida Bombay fenom deb ataladigan kasallik uchraydi. Ular resessiv holatda yesilanadi va qon guruhlariga ta'sir qilib, birinchi qon guruhini yuzaga chiqaradi. Demak, resessiv allel doim birinchi qon guruhini yuzaga chiqaradi. Bu yerda qanday gen bo'lishidan qat'iy nazar. Uning dominant alleli bo'lsa, ta'sirsiz hisoblanadi. Demak, dominant bu yerda ta'sirsiz deb yozib olganmiz. Daltonizm bo'yicha ham belgi berilgan. Bilamizki, daltonizm resessiv holda yesilanadi. Dominant holatda sog' bo'ladi. Demak, savolda Bombay fenomi bo'yicha sog'lom ikkinchi qon guruhli D-heterozigota daltonik ayol berilgan. Demak, ikkinchi qon guruhli Bombay fenomi bo'yicha sog' D-heterozigota daltonik ayol. Va Bombay fenomi bo'yicha kasal, ya'ni resessiv X gen bo'lishi kerak. Uchinchi qon guruhli heterozigotali normal ko'radigan erkak oilasidan tug'ilgan farzandlarni necha foizi, ya'ni birinchi qon guruhli normal ko'radigan. Mana shu belgiga bo'lgan farzandlarni topishimiz kerak. Demak, oldin ota organizmdan gamet olib olamiz. Demak, bu ona organizm. Dastlab ona organizmdan gamet olamiz. Bilamizki, bu yerda katta X daltonik belgisi. Keyingisi shuni resessiv X geni bilan takrorlaymiz. Keyingisi 0 geni bilib olamiz. Endi ota organizmdan gamet olamiz. Katta B, resessiv X. Endi 0 geni bilan demak, savolda birinchi qon guruhli normal ko'radigan bolalar avlod necha foizini hosil qiladi? Demak, bu yerda qaraydigan bo'lsak, A va B 4-chi qon guruhi chiqadi. Bu yerda aslida A va B 4-chi qon guruhi bo'lishi kerak edi, lekin resessiv X gen bo'lish hisobiga birinchi qon guruhi chiqadi. Birinchi qon guruhi D katta, ya'ni daltonizm bo'yicha sog'lom. Bu yerda 3-chi qon guruh, bu yerda resessiv X genlar keladi, ya'ni birinchi qon guruh. Bu yerda katta D bo'lganligi sababli daltonizm bo'yicha sog'lom. Keyingi kodlarga o'tamiz. Bu yerda 4-chi qon guruh, bu yerda resessiv X genlar keladi, birinchi qon guruh. Lekin bu yerda D alleli kichik bo'lgani uchun ham birinchi qon guruhli daltonik farzand. Keyingisi B0 3-chi qon guruh. Bu yerda ham resessiv X genlar keladi, birinchi qon guruh, lekin D kichikligi sababli bu ham daltonik bo'ladi. Bu yerda A0 ikkinchi qon guruh, bu yerda Xlar kichik, demak, bu yerda ham birinchi qon guruhi chiqadi. D katta bo'lganligi sababli sog'lom deb olamiz. Bu yerda birinchi qon guruh, D katta, demak, daltonizm bo'yicha sog'lom. Bu yerda ham birinchi qon guruh, D geni katta, ya'ni daltonizm bo'yicha sog'lom. Bu yerda ikkinchi qon guruh, demak, birinchi qon guruh, lekin bu yerda kichik D bo'lganligi sababli daltonik deb olamiz. Bu yerda birinchi qon guruh, lekin D'lar kichik, daltonik. Bu yerda ham birinchi guruh, D'lar kichik, bu ham daltonik bo'ladi. Demak, bizdan so'ralgan, ya'ni birinchi qon guruhli normal ko'radigan farzandlar soni bu yerda jami 5 ta. Demak, jami bu yerda 16 organizm chiqqan. 1600%. 5 tasi bu yerda 31,25% bo'ladi. Javob A variant.